Biz bu video lavhamizda agarda oyoqlaringizga oddiy tibbiy glitserin suyuqligidan surtsangiz nimalar sodir bo'lishi haqidagi foydali maslahatimizni berib o'tamiz. Glitserin tiniq shaffof suyuqlik bo'lib, sifatli sovun yoki boshqa shaxsiy gigiyena mahsulotlarini plastiklovchi maqsadida ko'p qo'llaniladi. Bundan tashqari, amerikalik xalqaro farmatsevtik o'z shaxsiy veb-saytida bu glitserinning biz bilmagan yana bir ajoyib foydali tomoni borligi haqida yangi ma'lumotni omma e'tiboriga havola qildi. Ya'ni glitserin suyuqligini kechasi kuzatiladigan oyoqlardagi sudirga, ya'ni tortishlarni davolash xususiyati ham borligi aniqlandi. Agarda sizda muntazam ravishda oyoqlaringizda tortishish, ya'ni sudirga holatlari kuzatilsa, darhol bu suyuqligimizni olib oyoqlaringizga surting va 30 daqiqa davomida ushlab turib, keyin iliq suv bilan yuvib tashlash tavsiya qilinadi. Bu muolajani bir necha marta takrorlashingizning o'zidayoq sizni boshqa oyoqlaringizda kuzatiladigan tortishlar bezovta qilmay qo'yar ekan. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.